Gider bir gün Allah'ım şifasını birer. Süygen benden gider bir ad Allah'ım. Ayetke kayıtıştık oğluyum eminim. 2012 yıldan beri buyrak şamollaşı boyunca davolanıp yürüdüm. Keyin natijasi yaxshi bo'lmagandan keyin 2017 yıldan beri gemodializ aparatida buyrak yetishmovchiligi bo'yicha sun'iy aparatda dializ olib kelaman. Buni faqat davosi boshqa buyrak ko'chirib o'tkazishda donorim akam donorlik qilyapti. Faqat bizaga mablag' yetishmayapti. Hindistonda o'tkazish kerak operatsiyamizda. O'zim yolg'iz ayolman, yotoqxonada yashayman. Ula qatari menam oilam bo'lsa deyman. Ula qatari farzandlarimda menam erkalab yursam deyman. Ular safiga qo'shilsam deyman. Ular yig'ilganda men bora olmayman. Kuchim yetmaydi, ko'p yura olmayman. Yolg'iz qolib ketgan vaqtlarim bo'ladi. Ey xudo, hozir o'lib qolsam hech kim ko'rmay qoladi meni deyman. Mendan hiç kim haber olmaysa, ölüp kazanma hiç kim görmeydi ki beni. Otanım ne mahal götüşerdi deyim ben. Kaniydi benim sağlam adam kadar yaşayanımda. Ularga qancha yaxshi mehnatlar qilib beraydim. Allohim shu dardimga shifo bersa, ota-onamni, oilamni hech qachon xafa qilmayman. Dializ vaqtida qancha ko'p mazam bo'lmay, necha marta o'limga borib qaytgan joylarim bo'lgan. Hali yoshman ku, hali yashashim kerak deyman. Qancha orzularim bor, qancha niyatlarim. Yaxshi joylarda ishlasam, ota-onamni hajga etsam deyman. Akalarim bor mana. Akalarim qo'lidan ham hech narsa kelmay qoldi. Shuncha yordam berdi. Hayotga qaytishni xohlayman menam. Ayollik baxti farzandlari bo'lsa, turmush o'rtog'ini ishdan kelishini ochiq yuz bilan kulib kutib olsa. O'sha narsani o'ylayman. Dard bergan Allohim shifosini ham berar. Suygan bandasiga dard beradi Allohim. O'zim pedagog yo'nalishda o'qiganman. Yaxshi bo'lib ketsam, xudo xohlasa, o'sha yo'nalishda ishlayman. Bolajonlarni yaxshi ko'raman. Allohga ishonaman. Allohim Alloh deganni zor qilib qo'ymaydi.